Arton gazoblogi va yong'in xavfsizligi. Nimalarni bilish muhim? Gazoblok umuman yonmaydigan material hisoblanadi, yuqori haroratlarga bardosh bera oladi va alangani davom etishini oldini oladi. Gazoblok tarkibi sifatli xomashyolardan tashkil topgan bo'lib, yuqori olovga bardoshli bo'ladi. Plastmassa va yog'och singari yonib, o'z shaklini o'zgartirmaydi. Yong'in vaqtida gazoblokdan qurilgan devorlar olovning tarqalib ketishidan va binoning tez yonib ketishidan himoya qiladi. Ko'plab qurilish materiallaridan farqli o'laroq, arton gazoblogi yong'in vaqtida o'zidan tutun va zaharli moddalar chiqarmaydi. Bu esa yong'in vaqtida zaharlanish xavfini kamaytiradi. Arton gazoblogi zamonaviy yong'in xavfsizlik me'yorlariga to'liq javob beradi va shu sababli respublikamizdagi turar joy majmualari qurilishida keng qo'llaniladi. Agar siz ishonchli va xavfsiz uy qurmoqchi bo'lsangiz, arton gazoblogini tanlang.